Ko'rdinglarmi? Ro'zg'or chekkan. Xuddi shunday bu yerda ham uchta ishchi. Tushundingizmi o'zimiz tilda? Mana bu Uchta kabina. Ha, mana bu qizimni qo'liga ham, mana bu Jamila degan ishchi kafeda menga ishchi bo'lib kelardi. Bu qizni yozdim. Дальше yana Nargiza salonchini yozdim. Tanısalaysiz kollegamdan. Salonchi, foto salonlar bor, ko'chib. Ha, keyin yana дальше mana shunday olib keldimda, qizimni bu qo'liga ham, bu qo'liga ham дальше ish faoliyatini boshladim. Qarang, hozir bir kunda bu qizimni kabinetiga ham pul olaman, и o'zimni kabinetimga. Fahmidasizmi, qizim духтар и shushay. Kabinetga pul o'tadi. Agar ilojingiz bo'lsa, золотая тройка. Ай се кабинет сум гирифтаистайда, ози отдых дорад. Keyinchalik, masalan, men hozir Jamilaga joyini sotguncha qancha sotar ekan? Sotmaydi. 500 mingga sotadi kamida. Sotmaydi. Bilmaysizdan. Sotmaydi. Sotmaydi. Balkim sotmaydi. Mana hozir men уже ikkinchi sayohatga borib kelayotgan bo'lsam, bu safar qizim ham ilinadi. Balkim семейный, siz oilaviy sayohatlarga borish imkon yaratiladi bu yerda. Undan tashqari, bu yerda уже ish ketdimi? Bu qizimda уже bir qo'li pensiyaga yetgan, a bu bir qo'liga ozgina qolgan ekan. Примерно aytyapman men sizlarga. Уже komanda ketdi. Endi siz komandani только сопровождать qilib, mana shu komandangizga yordam berib yurasiz. Mana shu meni olib kelgan odam. Уже odam izlash shart emasda, уже komanda ko'payib ketgandan keyin только komanda bilan ishlayverasiz. Insonlar bilan yordam berib ketdim. Masalan, siz keldingiz, sizni o'zingiz tashlab qo'ymaymiz. Sizga tushuncha yordam beramiz. Qanday? Odamlarimizga tushuntiradi. Полный tushuntiramiz. Ba'zilar bor, xuddi balkim olib kelib turib tashlab qo'yadiganlar bor, tushuntirmaydi. Bor. Lekin o'sha odamlar, ba'zilar kuyib qoldim deydida. U narsa asli kuyib qoldim deganimiz, boya ko'rsatgandek, kuponingizda pulingiz turibdi. Baribir olaveradi Ha, hamma narsa. Baribir chay oladi. Baribir oladi. Kupon. Salfetka oladi. Unga sovg'a olgan yana кейс подарка. 250 dollarlik. O'shanga tushunmasdan, endi ularga tushuntirgan yo'qdir balkim. Shuning uchun odamlar kuyib qoldim deydi. Hatto u o'zida turibdi u narsa. Tushundida. Endi tushuntirish kerakda, aslida tushuntirish kerak. Тем более kompaniya удалить qilmaydi, ishlamasangiz ham, odam olib kelmasangiz ham. Hozir bizda накопительный qarang. Birlikda ishlaydi. Kecha darsimda Ha, aytaman-da shuni. Mana Это Gulmira как kirdi. пирамида, да? Gulmira kirdi. Mana Нет, нет. bonusimiz bor-da bu yerda. Bir.